Bir de balıklar. Assalamu alaikum. Yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız apa? Balık savdası qanday? Qanchadan sotibsizlar? Malatçı. Aholiga yetkizib beryapsizlar. Savda yaxşı. Nima muammo bor? Muammoingizni ayting. Çek to'layapsizlar mı? Ha? Qancha to'layapsiz? 5000 to'layapsiz. Mana shu sharoit sizga ma'qul kelyaptimi? Men boshlamas yo'q. Ha, tuman hokimi yoki bozor ko'm kelib sizlarga sharoit qilib beray deb aytayaptimi? Qilib bermaydi ham. Joy bir xil assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xolos, o'zingizlarga turamiz. Ata vaholanki unaqa narsa qilib berilmaydi-a? Assalomu alaykum. Yaxshi. Mana sharoit dehqonlarga ya'ni o'sha tadbirkorlarga umuman sharoit qilib bermak xormanglar. Assalomu alaykum. O malatsi. Baraka topiringlar. Prezident nomidan sizlarga katta rahmat. Sababi sizlar mana shu aholini shu narsalarni ta'minlab beryapsizlar. Endi mana shuncha narsa qilyapsizlar. Rahmat sizlarga. Sharoit nima qilib beryapti davlat tomonidan? Bozor tomonidan, tuman hokimligi tomonidan nima yengillik beryapti sizlarga? O'zlarini qilyapsizlar. Bozor ham qilmaydi. Faqat chek. Qancha chek to'laysiz? 10 ming, 15 ming. 10 ming. Chek har kuni beryaptimi qo'lingizga? Qancha to'layapsiz? Qani pattasi? Pattani yig'yapsizmi? Qo'yamiz. Yo'q-ku. Kechagi endi. Kechagi ha. Endi kiraman. Soat 2 bo'ldi-ku. Mana baliqlar. Qani yerdagi opamiz? Qanchadan ekan baliq? Molodsi, zo'r, sartirovni. Zo'rini olib kelibdi, molodsi. Va alaykum assalom. Yaxshi. Baraka topinglar. Mana shu aholini shu baliqlarga bugun ehtiyoj ta'minlab beryapsizlar. Sizlarga katta rahmat. Mana shu nima deydi? Sizlarga mana shu tomburon tomondan bosim bo'lmayaptimi? Ekologiya, ichki ishlar, soliqchilar tomondan nega sotyapsan deb. Mana hozir mana bu singlimiz aytayapti. Bizni qo'ymaydi ekologiya deb. To'g'risini aytavering. Bu chunki ertaga sizlarni kelajaklaringiz uchun aytiladigan narsa. Haqiqatni gapiringlar. Yolg'on gapirmanglar. Endi ekologiya kelyapti, dokument qil deyapti. Xo'p, nimaga deb dokument qilishingiz kerak ekan? Xo'p. Siz purtdan sotib olyapsiz. To'g'rimi? Sotib olib sotyapsiz. Uni hujjat qilib berish kerak-ku sizga. Bir og'iz 50 qog'oz beradi. Men shun beryaptimi? Shunday ham gapiryaptimi? O'sha qog'oz so'rayapti-ku. Shular. Baliq qancha baliq? Tak. Mana bozorda ichki yo'llari qayerda olishga ham, qayerda olmaslikka ham boshini qotib qoladi, hamma yer rasvosi chiqyapti. Ho, baliqlar qanchadan ekan bu baliqlar? Baliq mahsulotlari. Bu baliqlar 35 ming. 35 ming. Malatsi, barakalla. Mana bayram oldi aholini shu oziq-ovqat bilan ta'minlash va fuqarolarga mahsulotlarni ta'minlab borishda tadbirkorlarimizga katta rahmat, chunki har qanday holatda ham mana shu tadbirkorlarimiz yetkazib beryapti. Lekin davlat tomonidan, ya'ni bozor tomonidan umuman sharoitlar qilib berilmaydi. Xormanglar, jamsiz qalaysan? Charchamayapsanmi? Tadbirkorlik faoliyatingga necha yil bo'ldi? Qancha yil bo'lib qoldi seniki? Endi bitta savol beraman, faqat haqiqatni gapir. Bozor tomonidan nima sharoit qilib berilyapti? Mana shu sharoit. Ha, ishlab chiqaryapsizlar, malatsi. Chek to'layapsizlar. Svet qanday? Uzilyapti, uzilmayapti? Normal. Oldinda abdalaydi. Oldinda abdalaydi. Mana shu hozir sizlarga shu sharoit ma'qul kelyaptimi? Endi yana ham yaxshiroq qilib bersa mahsulot yaxshi bo'lardi-a? Shunday, malats. Mana bozorda 40 minutdan beri aylanib yuribman. Bozor ko'm yo'q, chekchilar yo'q. Bozor ma'muriyatida hech kim yo'q. Bozor ma'muriyatining xonalariga ham bordik, hech kim yo'q. Lekin chek terishni biladi. Qanday terib ketadi bilmayman.
Mana yana xuddi shu ahvol. Assalomu alaykum. Shu do'stlar ishlaysizmi? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Do'stlar ishlaysizmi? Ya, bugun keldim ishga. Ha, yangi keldingizmi? Bu dehqon bozori uchastkoy bormi? Hozir keldim, men kelib turib chiqdim. O'zim ham emas, kelib keldim. Ha, uchastkosizmi? Yo'q. Ha, ha, ha. Nima masala, aka? Masala mana, ertalabdan beri yuribman, 1 soatdan beri, na bozorkon bor, na chekchilar bor, na boshqasi bor. Ma'muriyatda hech kim yo'q, borib keldim. Qayerda ekan ma'muriyat? Mana bu yerda orqada ekan. Yuring, boramiz. Mana bu yerdan boramiz.